Salom do'stlar, sizlar bilan Shayx Hazik. Mana har doimgidek endi boyagi qayerdan o'tish joylarini bir vaziyatlarda ko'rsatib boraman. Mana metka bergan joylarimga qarab beringlar. Qarichi mana shu metka berib, mana bega yo'qda bunday kallamni qimlatib qo'yganman. Hali bunday o'zlaring qaranglar, mana bir oyda ichida 700 shu oy tugagancha, dekabr tugagancha 700 taga erishaylik. Ben 2'ga 1 qolib ketdim, ko'ryapsizlar. O'zi baxtdan push qilmoqchi edim. O'zi baxtdan 2'ga 1 qolib ketdim. Qani bo'lmasa-ku, mana o'yinda ham boshlab oldik. 2 turga yetkazyapmiz. Hozir nasib bo'lsa comeback qilib ketamiz. Mana aytdim-ku, nima bo'ladi? Mana bitta kill, ikkita kill. Setib asosda o'zlaring tiklab, ayniqsa birga bir vaziyatda joylar kerak bular mana. Men şey chiqmoqchi bo'lib turibman, lekin ana shu tarafda odam bor. Hozir chiqsam o'lib qolaman. Shuning uchun sherigim boradi. Sherigim o'ldirdi. Hozir endi men chiqaman. Mana qarab turinglar. Hozir ashidan birga bir vaziyatda ashira qarash kerak. Mana uchlik bir yana op. Asta bu betga o'tish kerak. Mana. Mana bir odam turibdi ekan, unga mos. Voy, bilasiz o'lib qoldim. Qarichi mana o'zlaring qarab turibsizlar. Shu davom etmoqda match. Shu mana qaranglar, shu push qilish joylarini aytib o'tganman. Mana mashinadan agar sakrab mana bu keldi, mana 2 hafta shering turibdi. Lekin sheringim yaxshi otib qo'ydi. Shuning uchun ham nasib bo'lsa yutamiz. Birga bir vaziyatda o'zlaringda qo'llaringlar bilan push qilish, bu tarafdan push qilsalaring, sizlarga bu tarafdan odam otib qo'ygan meni ko'p videolarimda. Chunki birga bir vaziyatda 2'ga 1 qolib ketgan bo'lmaysizlar, birga bir turgan bo'lasizlar. Mana mashinaga chiqib push qilish. Mana o'ldirdim, baxtli sheriga o'tib qo'ydi. Setib videoni tomosha qilishda davom etinglar. Faqat chiqinglar, bitta like va obuna bosib qo'yinglar. Mana mashinadan bitta push qilish. Birdan ham agar u chiqib kelsa, sheriklarning uncha yaxshi bo'lmasa, o'zlaring yaxshi o'ynasalaring, mashinadan qarab turib push qilsalaring bo'lar. Men metka berganman shu. Agar gapirib video qo'ymaganimda shu metka bilan ko'rib bo'lsalaring ham bilasiz, lekin gapirib video qo'yaman. Mana men bilan push qilish. Shunda chiqasizlar. Shida mana bu yerga metka berdim. Buni qaraysizlar mana. Nima kelyapti? Birga bir vaziyatda ayniqsa bu kerak bo'ladi. Ana shaqdan konteynerdan chiqib keladi. Ayniqsa do'stim ko'p chiqib keladi. Shu uchun ham ko'p YouTube shortda bo'laman. Bo'lmasa videolari ham bor. U opsiyaga o'tib ko'rishlaring mumkin. Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Shitib mana kill qilsalaring bo'ladi. Agar Telegram kanalimda aytmasa 20 ta obunachi bo'lsa, obunachilar bilan o'ynayman. Ayrimda kirib yozib qo'yaman, diriza taylasalaring olaman. Birga bir lobby uchun o'ynayveramiz. O'zlaringga lobby bo'lsa, agar o'ynayveramiz, mana 20 ta o'ynab olib chiqib, biridan ham yasari qarichi metka bergan joylarim bor. Mana metka berganman. Agar o'yinim yoqqan bo'lsa, bitta like va obuna bosib qo'yinglar, iltimos. Shu oyda oxirigacha 700 ta bo'laylik. Faqatgina bitta like va obuna ayamanglar. Bu yerda mana kallamni qimlatib qo'yganman. Bu yerda keyin kill qilgandan keyin riski baqa o'tish kerak. Chunki birdaniga mana qarasizlar, ko'rasizlar, mana yoqqa birdaniga odam to'planib ko'p bo'ladi, o'lib qolishlari mumkin. Mana o'tyapman. Sakrab o'tishim kerak. Mana shunday birga birda o'tishayotganda yotib olsalaring, eng katta narsa shu. Yotib bo'lganda ko'p kill qilish mumkin, chunki yotib bo'lgan vaqtda meni qarang, kullar urib ketganda shu vaqtda bile eng alam qilgan joyi shu. Uzr, lekin har doim zo'r o'ynayman degan odamlarga lekin zo'r o'ynalmaydi, chunki har kimda ham nasibasini Alloh beradi. Shuning uchun ham bitta like va bitta obuna bosib qo'yinglar. Shu oyda oxirigacha bitta 700 ta bo'laylik. Mana shidan push qilsalaring bo'lar. Mana men kerakli video chiqyapman, iltimos bitta like va obuna ayamanglar. Mana shidan bitta sakrab o'tishlaring mumkin yoki u tarafda yaxshicha yondan kelsa ochish mumkin. Mana mashinaga ham chiqib o'ynab ko'rsatganimda ochish mumkin. Mana har doimgidek shu push qilish joylari. Mana shidan agar u tarafda sheriklaring bo'lsa, u tarafga o'tib borishlaring mumkin. Ana shu tarafdan kelib birga bir vaziyatda ko'pincha sherigim bitta granata bilan sakrab hal qilib qo'yishlar mumkin. Keyin uchlik birini op, birga bir vaziyatlarda pizish kerak bo'ladi. U qancha otsa ham uncha ta'sir qilmaydi, kerak bo'lar. Mana mashiga ham metka berganman. Mana chiqib push qilsalaring normalda kill qilib olasizlar. Shunday berib o'tgandan keyin boshqa joyga o'tib, joyni o'zgartirib o'ynash kerak. Chunki bitta joyda o'ynasalaring, shering shu tomonga yoki u
birga bir o'ynayotgan do'sting bomba otib o'ldirib qo'yishi mumkin. Keyin uni qayerdan chiqqanini bilmasdan keyin kelib qotamiz, keyin asab buziladi, keyin boshqacha bo'ladi, keyin o'yin buziladi. Shuning uchun joyni o'zgartirib, asta-asta o'ynash kerak. Keyin har doim ham odam nasibasini bermaydi. Короче, bu o'zlaringni qo'llangda nima bo'lsa ham eng muhimi bo'ynagi o'zlaringni charchatib, asab qildirib o'ynamaslik kerak. Agar qancha asab qilsalaring, shuncha nima qilasizlar. Короче, mana o'yin tugadi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like va obuna.